Alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Biza separator xiraza keldik. 100% separator churuvlarimiz bor. Ikkitani ko'rsatamiz. Xohlagan lazer deysizmi, Guliston deysizmi, Nukus deysizmi, Alanga deysizmi, 100% javob. Hozir mini xirazimizni ham o'tirib beramiz. Qizili yo'qligini isbotini o'zingiz ko'rasizlar, isbotini. Keling. Yine hurmatli obunachilarimiz, içinde bir dana чужой ham yo'q. Yine iri iri dana turibdi. Yine. Qilich, navi qilich, o'rtoqlar. Kelishigan narxlarda sotiladi. Mini lazer urug'larimizdan cheklanmagan miqdorda bor. Xohlasangiz alanga, xohlasangiz lazer, xohlasangiz erta pishar. Telefon nomerlarini ekranda qoldirib o'tamiz. Bemalol telefon etaverasizlar. Hozir laboratoriyadan o'tirib ko'ramiz buni qizili bormi yo'qligini. Yine hurmatli obunachilarimiz, yine lazerni hozir ko'rsatib o'ting, yuvarib beramiz, qizili bor yo'qligini ko'rasizlar.